Azizler aman aman dasturu devam etadi. Quvnoq ve samimi dasturumuzni ko'rsatuvimizni tomosha qilayotganingizdan xursandmiz. Bugun takvimda 9 dekabr. Fayzli payshanba. San'atxon bilasizmi? Yaxshi insonlar misoli quyosh. Ulardan shunaqa kerakli energiya, yorug'lik taraladiki, ularni suhbatida bo'lging keladi. Ko'proq gaplashing, suhbatlashing kelaveradi. To'g'rimi? To'g'ri, to'ppa-to'g'ri. Demak, azizlar, hozir bizda kutilgan mehmonlarning tashrifi boshlanadi. Diqqat qiling. To'ppa-to'g'ri. Demak, aziz mehmonimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Tolib Hojiyev. Ular yolg'iz emas, farzandlari iste'dodli ijodkorlar, bizning akalarimiz, do'stlarimiz. G'olibjon Hojiyev, Nargizaxon, Ergashjon va Tolmas Hojiyevlarni bir varakayiga Hojiyevlar sulolasini qarshi olamiz. Marhamat. Hoş geldinizler. Assalamu aleyküm. Kimdir qolib ketmadimi? Ana keldim, ana jamuljon. Ustoz qani o'tiring qani. Nihoyatda xursandmiz bugun. Rahmat. Assalomu aleykum. Mana xush ko'rdik. Xush vaqt bo'linglar, xush vaqt bo'linglar. O'zi sizni ko'rsak kayfiyatimiz ko'tariladi. Tashakkur. Doim yuzingizda tabassum bilan yurasiz. Salomatmisizlar, do'stlar? Xonadonlar tinchmi? To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Birga bo'lsin. Tolmasjonni ham uylantirib sizni. Ha, Tolmasjon endi men akalarim uylandim, men nima qilaman deb ko'p sikildi. Oxir nolalari yetib borib, mana taqdiriga yozilgan chiroyli bir qizni mahkam qo'lidan ushlab o'dilar, biz to'yda qilib berdik, mana yashayapti, yaxshi, baxtli bo'lsin. Rahmat. Rahmat inshaalloh. Ustoz, o'zingizda nima yangiliklar? Bizda yangiliklar har doimgidek juda serob. Teatrda nima gaplar? Teatrda Allohga behisob shukr Abdulla Oripovni ustozimizni 80 yilliklariga atab bir o'zim 1 soat 20 minut davomida Abdulla akamni yillar davomida yozgan hajviy satirik she'rlarini bir aktyor teatri qildim. Ana shu ustozni bir ruhlari qo'llasin. Qolaversa hozirgi o'sib kelayotgan yoshlar Abdulla akamni esdan chiqarmasin. Bunday buyuk insonni Alloh yana qachon qaytib bizga beradi, o'ziga ayon. Ana shunday bir ijodiy jarayon teatrda ham davom etyapti. 32 seriyali Qudajonlar degan serialimiz bugun erta ekranga chiqadi. Yana Oppoq kelin degan bir qozoq do'stlarimiz bilan bosh rolda o'ynadik biz. Bir Oppoq kelinni bir negir qizimiz o'ynadilar. U ham Buxorolik ekan. Yo'q. U ham Buxorolik. Buxorodan hamma narsani qidirib topsa so'rasa bo'ladi. Eng dahshati Anvar. Buxoroda katta bo'lgan ekan-da u. Bu tojikcha gapirarkan, Tesha Mo'minov yonimda o'tiribdilar-da. Bir payt kelib, aka shu mo'yintikunitoy intekunitoy dedi. Tesha akam, nima deyapsiz bu? Bobo, toba, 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 tojikcha gapiryapti. Yashang, yashang. Umringiz uzoq bo'lsin. Rohatlarini ko'ring. Endi hozir suhbatimiz avvalida o'zingiz aytdingiz, bir aktyor teatri sahna ko'rinishini sahnalashtirdim deb. Farzandlaringiz eshitishimga qaraganda boshida qarshilik ko'rsatibdi. Dada, qo'ying. O'zingizni asrasangizchi, hali bizga keraksiz, nima qilasiz bosh qotirib degan gaplar bo'pti, lekin siz qayerdan kuch oldingiz? Bu yerda bitta narsa bor-da, endi mana muhabbat yosh tanlamaydi deydi-ku. Bu insonni bir yaralishi bilan bog'liq bir holat bo'lsa kerak. Meni o'zim Abdulla akaday ulug' bir shoir bilan ham nafas bo'lib yuzma-yuz gaplashganimdan bir qalbim quvonchga doim to'la. Agarki siz ixtiyor qilsangiz, Alloh unga yo'l berar ekan. Biror narsani agar ixtiyor qilmay, xohlamasdan harakat qilsangiz, faqat shu orqa manzilda, orqa o'rindiqda o'tirib bu dunyoni shu nim qorong'u ko'rib o'tib ketar ekansiz. Shuning uchun aytdilar, bular qizlarim aytdi, o'g'illar aytdiki, dada endi 60 dan oshdingiz. Men aytdim, 60 dan oshgan qarang, bitta narsani bular bilmaydi, yoshda. Nobel mukofotini olganlarni 98 undan 8 foizi 62 yoshdan yuqorilar ekan. Ana, ana. Ko'rdingizmi? Endi ijod qiladigan qiz. Ha, endi mana, endi dunyoni anglab, sevgi nima, muhabbat nima? Yashang, yashang. Yashang. Ijod nima? Endi ko'rayotgan paytda bular bizni
to'xtatmoqchi bo'ladi. Mana qinaylar, ertaga yashashga beringlar, qo'yinglar. Mazza qilib yashaydigan paytlar keldi. Rahmat. Shuning uchun ham sizlarni yaxshi ko'radilar-da, otam. Albek bilan san'atxonchalik meni hech kim tushunmaydi deb uyda ham takrorlaydilar. Albek hozir yashaydigan paytingiz. Rahmat. Mana Anvarjon, rahmat. Sizlarga rahmat. Shu qolganlarga o'rnak bo'lsin. G'olib akammi rahbarlik lavozimiga ko'tarilgani bilan tabriklaymiz. Toshkent tumaniga mana madaniyat boshqarmasiga direktor bo'libdilar, rahbar bo'libdilar. Xayrli bo'lsin. Rahmat. Bu mas'uliyatli, lekin shu bilan birga sharafli. Shunday. San'atga e'tibor qaratish bu yaxshida. Ha, mana bu ham boshqaruvda o'qiyapti, aytdi, buni kelajakda Xudo xolasa mana sekin izlab madaniyat vazirlari chiqsin. Xudo xolasa shu harakat shunga harakat Xudo xolasa. Vaqt soati kelib yaxshi niyat yarim davlat. Albatta. Endi ustoz, mana shu tabarruk yoshga yetdingiz va farzandlar ardog'idasiz, nabiralar qurshovidasiz. Sizdan baxtli ijodkor, sizdan baxtli inson yo'q aslida. Lekin farzandlar katta bo'lgandan keyin hamma o'zini yo'rig'i bilan yurib ketar ekanda, kimdir o'zini davlat ishi bilan, kimdir o'zini shaxsiy hayoti bilan ovora bo'lib qoladi. Oxirgi marotaba bir oila bo'lib, bir dasturxon atrofida qachon ko'rishdingiz? Nega ota-onalar farzandlarini o'sha shaxsiy hayotlari bilan band bo'lishgandan keyin ko'proq sog'inishadi? Chunki haligi sizni qaramog'ingizda bo'lsa, aylanib kelib ham haligi mehrini beraveradi-da. Dada, unday qilaylikmi? Dada, bundaymi? Dada, undoqmi deb. Endi haligi kelinlar kelgandan keyin yaxshi katta mehr oqimi kelinlar tomonga qarab oqib ketib qolar ekan, o'g'illar tomonidan beriladi. O'sha o'g'illar tomonidan o'shalar. Chunki ha, o'sha asosiy mehr o'g'irlangandan keyin ota bilan ona tamom surab qolar ekan. Qani bu, nima bo'ldi? Qayerda qoldi haligi deb. Yana uncha bir narsa deydigan bo'lsangiz, men o'zim bilaman qabillar paydo bo'ladi. Chunki o'sha hali kelinlar tomonidan katta akademiya ishga tushadi. O'g'illar ham o'qiydi. Yo, mana qizlar yaxshi ekanda baribir. Ha, qizlar yaxshi. To'g'risi, Anvar, mana sen ham o'g'il bolasan. Menga birinchi gap. San'atxon bilan bunga yoqmayapti bu gaplar hozir, to'g'rimi? San'atxon to'g'ri. Qiz bola turmushga chiqib ketsa ham ota-onasini, jigarlarini unutmaydi. Ana shunday. Lekin o'g'il bolalar turmush qurgandan keyin, uylangandan keyin bor mehrini ayoliga beradi. Bizda buni aksi. Yigitlar tan olish kerak. Erkak kishi endi oilada haligi, yo'q, ko'chani ham odamida uyim ro'zg'orim deydi, ota-ona birinchi navbatda turish kerak va yaxshi diplomat bo'lish kerak-da. To'ppa to'g'ri. Haligi yigit uylangan yigit olmas, siz yaxshi diplomat bo'lishingiz kerak. Tarozining ikki palasini ham bir xil ushlash kerak-da. Siyosatni odil olib borish kerak. Odil olib borish kerak. Xudolasa bunaqa gap so'zlarga o'rin qolmaydi. Navoiy bobomdan bir g'azal ayting, bir ko'ngil ko'tarilsin. Bir eshitaylik. Yaqinda shaharda Navoiy bobomizni 580 yilliklari bo'lib, shahar miqyosida Navoiy xonlik ko'rik tanlovida birinchi o'rin oldi. Yo'q, qani Tolmasjon, oling mikrofonni bering. So'zlar isboti bilan bo'lsin. Ha, mana. Qoshi yosinmi deyin, ko'zi qarosinmi deyin, ko'nglima har birining dardu balosinmi deyin, ko'zi qahrinmi deyin, kipriki zahrinmi deyin, bu kudurat ora ruhsori safosinmi deyin, ishqi dardinmi deyin, lali karomunmi deyin, bu qatiq dardlar aro vasli davosinmi deyin, turfa holinmi deyin, qaddin holinmi deyin, jonima har birining javru jafosinmi deyin, zulfi domunmi deyin, lali kalomunmi deyin, bu qatiq dardlar aro vasli davosin mudiyin, moviy ko'ngrak uzra gul rangi qabosin mudiyin, charx ranjin mudiyin, dahri shikanjin mudiyin, eh ko'ngilning lahzasida har balosin mudiyin, ey navoiy, ey navoiy dema, qoshu ko'zini vasfini et, qoshi yosin mudiyin, ko'zi qarosin mudiyin. Oparin. Shunda oturib chiqib ketsa ham bo'ladi. Yashang. Qoyil. O'shandan keyin uylandi-da bu. O'shandan keyin. Mana shu g'azalni yaxshi yodlab, maromiga yetkazib ijro etsang, to'y kunini belgilaymiz deb shart qo'yilgan edi. Shart qo'yilgan. Muhabbat nima? Bir kun yodlagan. Bir kun yodlandi. Nimalarga qoldi? Ha, muhabbatni kuchi uxlamasdan yodlab ko'rdim men. Ha? Muhabbatni kuchi qudrati yomon ekan. Bir kunda yodlab, mana shu men yotibman, bu yoqqa o'qib o'tadi.
Sevişken de sevişken. Şimdi kimler yem bu arada? Bu şey kimler de oldu? Şimdi yaşlar aktı payma akı koy genden ki otobüsün bakına. Haklı bu nesli. Şimdi bir tek yap eşitledim. Talip Akı çünkü aydınlık kriterlik. Nergiz Akhan 2004 yıl institutki taşırın yılları. Eğer kontrakki kırsan, ilgi bir yeri var ama degen eken. Şu doğru mu? Şimdi de oldum. Çünkü hiç bu masa dedim, bana oğullar hamması yap basiga kontrakt okuyor. Hiç bu masa bitmez. Mesela bunu siyam kontrakt, bunu siyam kontrakt, bunu sikatte bu kere yatırdım bunda. Karasam kellesige bu yam kontrakt. Şeyinde bitti yilincim şu kız bu turuğu kızım dedim, hiç bu masa sana davranıp da kukuragim diye bakıyor çünkü. Sen şu dedim bu ücretke kırmasan, kontrakke kırsan, şu bitti molcallayıp yürgen, kiyovum var, hazır Eldar'a bir şey yaşayıp Eldar'ım lan. Sen tedbirge okuyan istedim. Şu Eldar'a dedim, şimdi uzatamam dedim, kontrak pantrakini alıp gitsin dedim. Ya bu bereket yapsan. Ücretke kırdı ki. Bu ücretke kırıp, bu ücrette okudu. Siz ki kursan, Eldar'a kursançılığın çekerası yok. Çünkü ona kontrak boşuna uzatardı, bu ücretke kırdı. Ya acayip Eldar'ım yaxşı yigit. Bir qoqı gəlmiş. Yaxşı yigit, yaxşı yigit. Uxlaganda bir çiraylı yigit. Əsələ qanday yaxşı mana. Endi düşüngənlərdən şunçalı Nargizaxonga şərait yaratıb verir. Şükür. Topdur, baxtlı bolsun. Qara, bu yaşlığında ham Anvar bir başqaça idi də. Mən kəlib anasını aldı. Qalaysan deyişim bunam yugurub gələrdi. Hə, nə mə? Nə mə? Ya qızım. Ha, uşaq, ha şu. Ha qızım. Bar, bar nəlaqə bar. Bana onayın bunayım, gepleşiyor aleyhine. Yok, var mıyım ben dedi. Ne ki? Siz uklamayız mı dedi. Sen ne işin var mı uklamayım ben mi uklamayım ben mi? Karan gey, yoş güne kışça tülü indi çıkan uklamayız mı dedi. Gamkorluğunu karan. Sen ne demek istiyorsun sen dese? Ya ben uklayayım ben, sizi dinçtikken uklayayım ben dedi. Şimdi dana, bir gün Şarap Başbekir telefon kıptı. Ustazımız. Esselamu aleyküm, Şarap Akı dedi. Şarap Akı'nın telefonu kutu dedim. O pedenin ona hangi mobil telefonları yok, yaş gelin. Uy telefonu. Ha, Mekke. Ha, demin gepleşi yaptı, mendir gepleşi yaptı. Şarap Akı'nın sorabdı. Kızım, Nergiz, deden uyda mı? Desem, ben gikarım. Siz uyda mı, yok mu? Anlatmış yok. Ben ettim. Yok dedi. Ama ki dadam uyda yokla dedi. Kim aytdı desa ana dadam dedi. Şu Nargiz. Ustoz, aziz dostlar, mana shu joyda biroz tanaffus e'lon qilamiz chunki navbat bo'yicha hozir gal reklama ketib keldi. Marhamat. Bu mening yurtim telekanali unda Omonomon dasturi davom etadi. Biz yana efirdamiz. Bugungi mehmonlarimiz siz taniydigan, hurmat qiladigan ijodkorlar sulolasi Talib aka Hacıyev nusulaları, onların farzantları. Hoş gelip siz yine bir bağırın. Rahmat. Korkma sen böyle. Ziyerekmeyi oturup silahım yeri geçeceğim. Rahmat. Şimdi bir... Bir canlı icradan işlemiz mi ki? Gazel buldu, nazım buldu. Şimdi Navoiyem kerek hal oldu. Kerek. Canlı icradan. Şişkan çıra yavuzları bağırdı. Hani? Mumtaz koçlarını maramıgi yetkizip üylediler. Avcılarını şuna kavaladılar. Bir avuç pardalarda. Şimdi maktadan gitmese bu miydi? Biz aitmezliğinizde koymayımız. Uylasam şu dilberim Mekke orge okşaydı ki. Geçen. Rahmi yok bir bimafa Dilde orge okşaydı ki. Ney. Ülkeni gülgün nikabın Açıban ben hastane işkıdın Boynuma sargen Targen okşaydı ki İşkıdın boynuma sargen Targen okşaydı ki Tabudan olmaz haber Buldu yürekler çak Şu huzal hile değil Azar gel okşaydı ki Ney Şu huzal hile değil Azar gel okşaydı ki Nergiz eyley muruvat Dese kuyum
bilmez gözleri hançeri mucganları hunharge okşaydı ki haydak özüçe kılmaz mene bunça cefa yücebrini ange ur getken meger ağyar ge okşaydı ki İnxam kılgın tavalla neçe yıllar kilmedi sen kebi bir çağırdın bizar gel şeydi ki oylasam şu dilberim mekar gel şeydi ki rahm yok bir bimafa dildar gel Oxşaydı ki. Vay havalar izi Bu bular şu ona tomondan olishdi buni. Ona tomondan o'tdi. Bormidi ona tomonlar? Ha, ona tomonlar to'xtamasdan baqiradi. Endi ularchi? Avji ham baland. O'sha murojaatlarni qo'shiq orqali yetkazishgan. Qo'shiq orqali yurakka tezroq yetib boradi, do'stim. Ammo Ergashjondan ham eshitdik endi. Qani. Kuyla dilkash. Küyle dilkeş dutarım Xumarım yaz, xumarım yaz, xumarım Kalıp sadası bulup yengrar Kulumda yar eyleney Tingra bağram alsın sükle yavrim Kalp sadası bulup yengrar Kulumda yavr eyleney Tingra bağram alsın sükle Aliga bir-biridan dono, bir-biridan zukko deydi. Bir-biridan iste'dodli. Kelinlar nima? Bir-biridan talantli, bir-biridan iqtidorli. Yaxshi, eng muhimi hozir mana shu tonda turadigan hofizlarni qidirib topib bo'lmay qoldi-da. Ha. Bularni eng katta yutug'i tonda bemalol turib, tondan xohlagan paytda chiqib ketadi. Nargiza xon, siz ham gapirasizmi qizim? Albatta, hozir mana otamizni aynan o'sha Abdulla Oripov O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripovni 80 yilligiga bag'ishlab satira teatrida bir aktyor teatrini sahnalashtiryaptilar va mana shu jarayonda biz bu jarayonga kirishdan avval to'g'risi juda ham to'sqinlik qildik, to'xtatishga harakat qildik. Bu haqiqat. Qisqa fursatda 3-4 oyda chamasi, agar adashmayotgan bo'lsam, 30 ga yaqin she'rni O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripov ijodidan o'rin egallagan 30 ga yaqin she'rni 3 oyini ichida yodlab bizga uni birinchi o'sha premyerasi uyda bo'lib o'tdi, oila davrasida. Biz to'g'risi hayron qoldik. Biz kutmagan edik. Kutmagan edik, chunki biz yosh bo'la turib, endi tan olishimiz kerak-da, xotira masalasida yoki bir o'sha ish yumushlar bilan bo'lib, ba'zida o'sha ulgurmay qolamiz. To'r qator she'rni yodlash uchun ham qancha vaqt talab etiladi-da, o'zimiz yosh bo'lsak-da. Qoyil qoldik. Hazillashmang, o'tayapmiz. Hamma narsa xotiralarda turadi. Butun oila eshitib o'tirdik, premyera bo'ldi. O'sha taqdimot marosimida so'zga chiqib, o'zlari boshdan oyoq 1 soat davomida to'xtamasdan hech qanday tanaffussiz bizni ushlab turdilar. O'tiradilarda har safar o'sha bir aktyor teatrini takrorlay beradilar, bizga namoyish eta beradilar. Bu bular uchun repetitsiyada kechayapti o'sha jarayon. Beixtiyor o'sha yerda aytgan yod olgan hamma she'rlarini deyarli biz ham yod oldik. Ishonasizmi? Chunki muntazam ravishda Nargizaxon. Birini aytib beraman, Dorboz degan she'ri bor Abdulla Oripovni. Bulutlarga yondosh osmon ostida Kiprikdagi yoshday turibdi dorboz. Qilichning damiday arqon ustida ko'zlarini yumib yuribdi dorboz. Odamlar, odamlar uni olqishlang. Qarang, u qanchalar epchil va o'ktam. Bizchi? Biz. Eh, ba'zi ko'zi ochiqlar eplab yura olmaymiz katta yo'lda ham.
Doğru. 8 qator şiir. Abdullah Aripov'ni eşitmasdan, okumasdan, Abdullah Aripov, Erkin Vohidov, Omon Matjon, O'tkir Hoshimov, Temur Maliklarni okumasdan, mutolaa qilmasdan men bilmayman. Kim qanaqa kashfiyot qiladi, u menga qorong'u. Doğru. Mana Tulki falsafasini o'qib beraydi. Ustoz, hey ustoz, dedi bir kun tulki tulkiga. Nechun biz nishonimiz doim kulgiga? O'rmonda bo'ri ham, hatto janob sher bir-birini turtishib tulki sanadir. Boshqalar ustidan kulmaslar nechun? Bu hol qorong'udur biz yoshlar uchun. Uka, uka dedi shunda tulkiga tulki. Bunday hodisotning sababi shulki, kasbini eplolmay qolsa aksari tulkilik qiladi hayvonlar bari. Ko'pincha ilojsiz qolgan fursatda tulkilik qiladi sher ham albatta. Lekin bizni ishini eplolmas ular. Shu sabab o'rmonda sharmanda bo'lar. Senchi bunday holdan aslo o'kinma. Ey, boshqalar singari chetga bekinma. Tulkisan, tulkisan, bunday choq tulkilik qilgil. Tulki deb kulsalar, qo'shilib kulgin. Afarin, afarin. Ana, ustozni qarang, bu o'lmas satrlarni qarang. Tagida ma'no bor-da, tagida gap bor. Vah, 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 vah. Niyat qildim, Xudo umr bersa, butun respublika bo'ylab oliy o'quv yurtlarida katta-katta jamoalarda shu bir aktyor teatrini ijro qilaman nasib bo'lsa. Xudo xolasa. O'sha birinchi qatorida bo'lmasa ham, 20-chi qatorida bo'lsa ham o'tirib tomosha qilamiz inshaalloh. Tinglar, tinglar bu abadiy nido bo'ladi. Gadoning dushmani gado bo'ladi. Ikkisini bir-birini tugatguncha to o'rtada bu dunyo ado bo'ladi. Ha deydilar, it hurar o'tadi karvon, ranju malomatda yonmasin joning, lekin alam qilar ekan bir umr giryon itlar orasidan o'tsa karvoning. Xudodan so'raymiz. Mana shu go'zal vatanni, mana shu ijodkor do'stlarimni hech qachon chiroyli ijod, muhabbat, baxt karvonlari ana shunaqangi quturgan itlarni yaqinidan o'tmasin edi. Mazza qildik, samimiy suhbat bo'ldi. Mana o'g'il qizlaringizni iqtidoridan, iste'dodidan yana bir bora hammamiz bahramand bo'ldik xalqimiz bilan birga. Tashakkur. Ustozlarni esladik. Ijodga omad, muvaffaqiyat, o'tganlarni Alloh rahmat aylagan bo'lsin. Qolganlar salomat bo'lishsin deymiz. Rahmat. Men bitta narsadan shodman, bitta narsadan xursandman. Bu dunyoda qisqagina umr ko'ramiz-da. Sinov dunyo shu uchun. Lekin mana shu kichkinagina bir davrda harakat qilishimiz kerak, kecha kunduz yelib yugurishimiz kerak, chunki hammamiz ham Alloh bergan umrni yashaymiz. Dam g'animat, ana shu diydor g'animat. Harakat qilib nimadir kimgadir bermoqlikni payida bo'lsak, inshaalloh bu qilgan harakatlarimiz Alloh tomonidan ham besamar qolmaydi. Yurtda tinchlik bo'lsin. Mana yangi yilimiz kirib kelyapti. Mana bu kasalliklar chekinsin. Uzoq-uzoqlarga dab bo'lsin. Mana shu xonadonlarda to'y bo'lsin, yangi kelinlar, chaqaloqlar ovozi va biz san'atkorlarda tinimimiz bo'lmasin, Anvarjon bo'lam. Ha, mana shu yo'qlab boraylik. Ana shu to'ylarda borib, yurak so'zlarimizni aytib, ularni shodligiga yaxshi kunda sherik bo'laylik. Ana shunday orzu niyat bilan yashayotgan san'atkorlarimizni barchasini yomon ko'zdan Xudo asrasin, jumladan bizni, mana shu yaqinlarimiz, jigarlarimizni ham. Aytganingiz kelsin. Shu o'rinda qisqacha bir fikrlarimni izhor etib o'tmoqchi edim. Hozir dasturimiz nihoyasiga yetib boryapti-da. Shahar tojini istama, ota-ona rizoligini ista deyishadi-da. Mana shu ota-onamizni roziligini olish yo'lida bugungi kunda mana akam, ukalarim barchamiz birgalikda mana shu ijod yo'llarini davom ettirishga, imkon qadar o'sha xalqni hurmatiga, ularni bir kichkinagina bo'lsa-da e'tiborlari, e'tiroflariga sazovor bo'lishga harakat qilyapmiz. Mana shu ijod maydonida sekin-astalik bilan bo'y ko'rsatib kelyapmiz. Va shu o'rinda yana bir aytib o'tishimiz joiz bo'lgan jihatlardan biri, har birimiz
ota onamızni tirik ekanliklarida, ular yonimizda ekanliklarida qadriga yetishimiz kerak. Otam, meni otam, meni onam haqiqiy halol inson, g'amxo'r inson, odil inson deb ayta oladigan farzand bu dunyodagi eng baxtli farzand. Mana shunday baxt, mana shunday saodatli kunlar har birimizga nasib etsin. Taklif uchun sizlarga alohida tashakkur. Sog' bo'linglar. Sizni bahoyingizni olish Anvarjon biz uchun juda katta sharaf. Tishqoq, mana shunday uddaburon o'g'il qizlaringizni rohatini ko'ring. Rahmat. Oilaviy xotirjamlik tilaymiz. Yoshlar baxtli bo'lsin. Anvar aka. İcadlarınızı kusmasın. İcadlarınızı. Allah'ı da dünya. Siz Allah'ı da bir kere. Biringizni biringizdan aslo kam ko'rmayman. Xalangizga hurmatimiz cheksiz. Biz otangizni hurmat qilamiz, yaxshi ko'ramiz. Hamisha elda e'zoz topib yuring ustoz. Rahmon bo'ling. Endi bu hal hammasi emas. Albatta bu endi bu kirish qismi edi bu. Kirish qismi. Hammasi bu davrada davom etadi. Ha, mayli. Hozir endi Ergashjondan bir qo'shiq eshitsak deb Mavrigidan Buxorcha bir ashularni eshitib bir Buxoroda o'ynayotganda raqsga tushayotganda ha mayli mayli ma'qul ma'qul. G'olib aka maylimi? Mayli mayli. To'yga to'yga to'yona bilan kelganmiz endi. Bo'lmasa bo'sh qo'l bilan kelmadik. Turdik bo'lmasa. Marhamat. Qani? Qani marhamat. Qani? Qush kelibsiz Buxoroga. Tek afsona şehriga dünya bulgan unga mahliya çorlar mihmonlarni bag'riga dünya bulgan unga mahliya çorlar mihmonlarni bag'riga yuqdurur hech bir jahonda mavi gumbazu Qoshnozuk ibali naftun kor Buxoro qizlari Ey qushimning qarosiga yo Ey bihol bo'lay arosiga yo Ey yo'lim tosman yaxshilar
Katta rahmat, ergashcha ijodingizga omad, muvaffaqiyat tilaymiz do'stim. Rahmat. Umuman bugungi ko'rsatuvimizdagi ishtirokchilari uchun Talibaga Hojiyevlar oilasiga katta rahmat deymiz. Rahmat. Sog' bo'ling ustoz, omon bo'ling. Tashakkur. Shogirdlar, avvalo farzandlar ardog'ida e'zozda bo'lib yashanglar. Baxtli insonsiz. Qarang, qanday yaxshi, qanday iste'dodli farzandlaringiz bor. Ko'z tegmasa. Hali hammasi kelgani yo'q. Barakasi o'chmasin. Hali hammasi kelgani yo'q. O'z studiyamiz to'lib toshib ketgan. Umrlar uzoq bo'lsin. Omon bo'ling. Rahmat. Keyingi omon-omonga yana bir 5 tasi bilan. Sog' bo'ling. Hali tevar insonsiz. Omon bo'ling, Talibaka. Sog' bo'ling. Bularga bosh-qosh bo'lib yurib sizga nasib qilsin. Shunday, shunday. Niyatlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, bemalol yo'lashingiz mumkin. Muxlislarimiz sog' bo'lsin, kelayotgan yangi yildan nimani so'rayotgan bo'lsa, nimani kutayotgan bo'lsa yangi yildan hamma niyatlar, tilaklar, istaklar ijobat bo'lsin. Sog' va salomatlikda biz ularni xizmatda doim dastyor bo'lib xizmatiga yarab yuraylik. Rahmat. Ilohim, aytganingiz kelsin. Taklif uchun rahmat. Albatta. Do'stlarimizga, akalarimizga omad, muvaffaqiyat tilaymiz. Shu asnoda aziz do'stlar, shunday yaxshi kayfiyatda afsuski ko'rsatuvimizni yakunlashimiz kerak. Bizga imon ishoralar bo'lmoqda. Bo'ldi, tugatinglar, chiqinglar degan. Qolgan dasturlarga ham navbat berish kerak deyshyapti. Albatta, mening yurtim telekanalining ko'rsatuvlari, dasturlari bir-biridan qiziqarli, ajoyib loyihalar davom etadi, uzoqlashib ketmang. Har tong 7:30 dan boshlab biz xonadoningizga mana shunday yaxshi niyatlar bilan taqillatmasdan kirib boramiz. Tayyor turing. Maqsadimiz kayfiyatingizni ko'tarish. Kayfiyatni ko'tarish. To'ppa to'g'ri. Bugungi dasturimiz umid qilamizki, doimgidek sizga manzur bo'ldi. Agar shunday bo'lsa, buni ijtimoiy tarmoqlar orqali bemalol yozib qoldirishingiz mumkin, chunki sizni fikringiz va takliflaringiz biz uchun ahamiyatga ega. Suv va havodek ahamiyatga ega. To'g'ri. San'atxon. Xonadoningizga tinchlik, osoyishtalik, o'zingizga yaxshi kayfiyat, qalbingizni aslo mana shunday go'zal niyatlarni ijobatiga bo'lgan ishonch tark etmasin deymiz. Yana mening yurtim telekanalida mana shunday yaxshi insonlar bilan saodatli tonglarda ko'rishguncha omon bo'linglar. Ko'rishguncha. Xayr.